musulmon kishining axloqi xususidagi navbatdagi darsimiz. O'tgan darsimizda musulmon kishining farzandlari bilan bo'ladigan axloqi, muomalasi haqida dars boshlagan edik. Bugun davom etamiz. O'tgan darsimizda farzandlar Alloh taoloning bergan in'omi, ne'mati, hadiyasi ekanligida suhbat qildik. Ular yana Allohning sinovi, imtihoni va ibtilosi ham. Alloh taoloning ne'matiligiki, "Summa latus'aluna yawma idin 'anil na'im." Ana shu kunda sizlarga berilgan ne'mat haqida Alloh taoloning huzurida savolga tutilasizlar. Alloh taolo Qur'onda aytadi: "Al-malu wal banuna zinatul hayatid dunya val baqiyatus solihatu khayrun 'inda robbika thawaban va khayrun amala." Mol va mulk, bola chaqa shu hayotda dunyoning ziynatidir. Parvardigoringiz nazdida esa abadiy qolguvchi yaxshi amallar savobliroq va orzuliroq. Demak, bu farzand Alloh taoloning bergan ne'mati farzandlar dunyoning ziynati ekan. O'g'ilmi, qizmi, Allohning bergan hibasi, in'omi, hadiyasi. Alloh bir bandaga o'g'il beradi, qiz bermaydi. Yana biriga aksincha, qiz beradi, o'g'il bermaydi. Kimgadir juftlab beradi. Lekin kimlargadir ehtimol umuman bermaydi. Alloh taolo peshonasiga nima taqdir qilgan bo'lsa, mana shu bandaga berilgan bu sinov, imtihon. Bu farzandlarni nechta bo'lishligi, o'g'il yoki qiz bo'lishligi faqat Alloh taoloning xohishiga bog'liq narsa. Erda ham, xotinda ham o'g'il yoki qiz bo'lishligida zarracha ixtiyori, xohishi yo'q. Bu Alloh taoloning bergan in'omi. Bu mavzuni 3 qismga bo'ldik. Birinchi qismi farzand dunyoga kelishidan avval qilinishi kerak bo'lgan ishlar. Bugun boshlaydiganimiz farzand tug'ilishida qilinadigan ishlar. Avvalambor musulmon odam farzand dunyoga kelishidan oldin ayoli mana shu farzandni dunyoga keltirishlik bilan band ekan, mana shu ish bilan ovora ekan, shu farzandning otasi bo'lgan kishi Alloh taologa namoz o'qib, duo qilishligi kerak. Alloh o'g'il bo'lsin, Alloh qiz bo'lsin emas. Balki duo qilishligi kerakki, ey nafsni nafsdan chiqaruvchi bo'lgan zot, ey ruhni ruhdan ajratuvchi zot, ey Robbim oson qil, ey Robbim yengil qil deyish kerak. O'g'il qiz bo'lishligi mana bir necha marta aytdik, taqdir qilingan. Bu yoqda kelin o'lim bilan olishib dunyoga keltirilishi bilan ovora. Bu yoqda kuyov bola o'g'ilmi qizmi deb bir bezovta o'tiradi. Nima bo'lganda ham Alloh taoloning hadiyasi aytib o'tdik. O'g'il bo'lishligi, qiz bo'lishligi onaning ixtiyorida bo'lganda boshqacha bo'lardi. Shuning uchun haqiqiy musulmon odam farzand o'g'il qiz bo'lishidan qat'iy nazar uni xursandchilik bilan kutib oladi. Chunki bu hadiya deb aytdik. Sizga bir inson bir hadiya beradigan bo'lsa, uni yengiga qaramaysiz, rangiga qaramaysiz, razmeriga qaramaysiz. Hadiya u. Shunday xursandchilik bilan olinadi. Endi bu farzand ham Alloh taoloning bergan hadiyasi. Farzand tug'ildi. Allohga shukronalar hamdlar aytilindi. Endi bu farzandni qulog'iga, mana shu dunyoga chiqqanda qulog'iga tushadigan birinchi narsa Allohning kalomi bo'lishligi kerak. O'g'ilmi, qizmi farqsiz qo'lga olinadi, o'ng qulog'iga azon, chap qulog'iga takbir aytilinadi. Chunki dunyoga kelishligi bilan shayton shu farzandning oldida turmasligi kerak. Hammamizga ma'lum, azon yangraganda shayton bu joydan qochib ketadi. Dunyoga chiqqan paytida birinchi qulog'iga kelgan so'z Allohning kalomi, Allohning zikri bo'lsin. Birinchi qulog'iga kelgan so'z Allohu akbar bo'lgan farzanddan inshaalloh yaxshilik umid qilinadi. Chunki iymon bilan, isloh bilan, salohiyat bilan yurib bu farzand topildi, halol yegizildi, islomiy bir muomala qilindi onasiga. Endi dunyoga kelgandan keyin birinchi qulog'iga kirgan so'z Allohning so'zi bo'lsin. Endi bu o'rinda ana shu kelinlarni homiladorlik davrida ko'proq Qur'on eshitishga targ'ib qilinadi. Chunki Qur'onda allazi ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'ida. U zot sizlarga quloqni, ko'zni va qalbni bergan zot.
Mana shu 3 ta a'zo gapirilganda ko'proq quloq birinchi o'rinda zikr qilinadi. Onasining qornida turganda eshitadi quloq. Shuning uchun homilador singillarimiz, opalarimiz ko'proq serial ko'rib, ko'proq muzika eshitish kerak ekanmi? Shuning uchun homiladorlik paytida ko'proq Qur'onni tilovat qilsin, Qur'onni, Qur'on tilovat qilsin yoki eshitsin. Albatta bu narsaning ta'siri bo'ladi. Ozon aytayotganda albatta baqirib aytishlik shart emas. Ana shu chaqaloq eshitadigan darajada bo'lishligi kifoya qiladi. Farzand tug'ilganda qilinadigan ishlardan texnik. Nima bu? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam mana Sahihaynda keltiriladi. Asmo bint Abu Bakr roziyallohu anha Madina Munavvaraga kirishligi bilan farzand tug'adi. Abdulloh ibn Zubayr roziyallohu anhu tug'ildi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam oldiga olib kelganlarida u kishini xurmodan chaynab, o'zini muborak so'raklaridan ozgina olib solib qo'ydi. Mana shu narsa texnik deyiladi. Sahihaynda keltiriladi. Abu Muso Ashari roziyallohu anhudan u kishi aytadi: "Men o'g'il farzand ko'rdim. Payg'ambarimiz oldiga olib borganimda, u zot farzandimga Ibrohim deb ism qo'ydi, hamda xurmo bilan texnik qildi. Xurmoni chaynab, og'ziga ozgina so'lagidan solib qo'yishdi. Hamda unga baraka tilab duo qildi." Ana shu xurmoni chaynab, bolani og'ziga solib qo'yishning hikmati Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam qilgan, demak unda albatta katta bir hikmat bor. Endi siz bilan biz-chi? Siz bilan biz taqvosi bilan, savobli amallari bilan, salohiyatli bir ishlari bilan tanilgan, ahli ilm bo'lgan, yoshi ulug' bo'lgan kishilarga olib borib turib mana shunday qilishligimiz mustahab bo'ladi. To'g'ri kelgan odam emas. Qachon asob qo'yib turib, og'zidan sigaretni tutatib turgan yoki umuman ibodatdan uzoq bo'lgan odam emas. Qarang, o'shaqa chekadigan, boshqa ishlarni qiladigan odam ham bolasini og'ziga shu xurmoni chanab solayotgan odammi pokiza inson bo'lishini xohlaydi, o'zi cheksa ham, o'zi ichsa ham. Mana shu qilayotgan ishi bilan, mana shu gapirayotgan gapi bilan o'zini ishini noto'g'riligini o'zi aytib turibdi. Shunaqa desangiz-chi, o'zi ishonavering, u hech qachon o'zi nima qilmaydi. Olib boradi bir domlaning oldiga. Yoshi ulug'roq odamni oldiga olib boradiki, mendaqa bo'lmasin deyapti-da. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar: "Iza aftara ahadukum falyuftir ala tamrin fa innahu baraka." Nima uchun xurmo? Nima uchun xurmo solinadi? Sizlardan birortangiz iftor qilsa, ya'ni og'iz ochadigan bo'lsa, xurmo bilan iftor qilsin, ochsin, albatta u barakadir dedi. Inshaalloh payg'ambarimiz baraka degan xurmoni mazasidan og'ziga tushadigan bo'lsa, og'ziga kirgan birinchi narsa barakot bo'ldi. Inshaalloh ozgina narsaga ham qonni to'yadigan bo'ldi. To'ygunimcha tugamaganda boshlanadi. Keyingi qilinadigan ish chiroyli ism qo'yishlik. Musulmon kishini o'zini otasini ustidagi haqlardan bittasi chiroyli ism qo'yishlik. Chiroyli ism qo'yishlik kerak, toki ulg'ayganda shu ismini aytib chaqirishganda xijolat bo'lmasin. Qiyomat kunida mana shu ismi bilan chaqiriladi. Shuning uchun ism chiroyli bo'lishligi kerak. Endi shunday bir holatlarda ham kuzatib qolamiz. Kimlargadir taqlid qiladi bu odamlar. Qaysidir bir odamlarni havas qiladi-da, umuman islomga, dinga to'g'ri kelmaydigan ismlarni ham qo'yib qo'yishadi. Siz bilan biz musulmon ekanmiz. Ummati Muhammadlikni da'vosida ekanmiz. Shu ism qo'yishlikda ham shariatning ko'rsatmasiga quloq tutishimiz kerak. Har kim xohlagan atini qo'yishi yo'q. Alhamdulillah hozir bir oxirgi bir 10 yilda bu yoqda odamlar albatta ism qo'yishlikda bir maslahat so'rayapti kelib. Qanday ism qo'ysam bo'ladi? Avval qo'yaveradi to'g'ri kelgan narsa. O'ylamasdi odamlar. Falonchiga o'xshasa deb tappat atini qo'yib qo'yadi. Uning atida ma'no bormi yo'qmi farqi yo'q. Bilaylikki, bu farzandlarga qo'yiladigan ismning ichida mustahab bo'lgan ama ismlar bor, makruh bo'lgan ismlar bor, harom bo'lgan ismlar bor. Bilamizmi shu narsalarni? Bir farzand dunyoga kelmasdan turib unga ism tanlashlik mumkin. O'g'il bo'lsa bunday qo'yamiz, qiz bo'lsa bunday qo'yamiz. Chunki Alloh taolo Qur'onda aytadi: "Ya Zakariya, inna nubashshiruka bi g'ulamin ismuhu Yahya." Zakariya alayhisalomga hali o'g'il farzand o'g'li
tug'ilmasdan turib Alloh aytadi: "Ey Zakariya, biz senga bir farzand xushxabarini beramizki, uning ismi Yahyodir." Uning ismi Yahyo. Yahyo ismini Alloh taolo o'zi qo'ygan. Demak, mana shundan ma'lum bo'ladiki, hali tug'ilmagan bolaga at-talashlik mumkin. Ibrohim alayhisalomning ayoliga Alloh taolo bashorat qilib, "Tabashsharnaha bi Ishaq va min waroi Ishaqa Yaqub." Shunda biz farishtalarimiz vositasida u ayolga, Ibrohim alayhisalomning ayoli Soraga Ishoq ismli o'g'il ko'rish haqida va Ishoqdan keyin Yaqub ismli nabira ko'rish haqida xabar berdik. Demak, tug'ilmay turib shu ismni tanlab qo'yishlik mumkin ekan. Endi mustahab ismlar, qaysi ismlar chiroyli hisoblanadi? Payg'ambarimiz sahih hadisda, Imom Muslimning sahihlarida keltirgan hadislar, "Xoyrul asma'i Abdullohi va Abdurrahman." Ismlarning yaxshisi Abdulloh va Abdurrahman. Bu mutlaq afzal ismlar. Chunki payg'ambarimiz xoslab aytgan mana shu ikkita ismni. Va umuman Alloh taoloning ismiga bog'langan Abdu bilan boshlanadigan ismlar ham mana shu chiroyli ismlardan hisoblanadi. Abdul Bori, Abdul Qodir, Abdul Malik, Abdul Rahim. Allohning ismiga bog'lanadigan Abdu bilan boshlanadigan ismlar. Yana bir hadisda inna khayral asma'i ma ubbida va hummida. Albatta ismlarning yaxshilari Abdu bilan boshlanadigani va hamd bilan aytiladigani. Ya'ni o'ziga so'zni hamd, Abdullar tushunadi. Endi 3 ta hamd ati bor: Ahmad, Muhammad, Mahmud. Bu uchala ismning o'ziga hamd kalimasidan kelib chiqadi va uchalasi ham payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning ismlari. Yana mustahab bo'lgan chiroyli ismlardan tarixda iymon bilan, solih amallari bilan tanilgan kishilar, sahobalar. Abu Bakr, Umar, Usmon, Ali, Zubayr, Xolid va boshqa ulug' sahobalarning ismlari. Bu ham chiroyli sanaladigan ismlardir. Yana mustahab bo'lgan ismlardan Nabiy sollallohu alayhi vasallamning ahli baytining a'zolarining ismlari, oilasining a'zolarining ismlari. Chunki mana shu insonlarni yaxshi ko'rganligimizdan qo'yamiz ismlarini. Yana mustahab bo'lgan chiroyli ismlardan bu anbiyolarning atlari. Ibrohim, Ismoil, Zakariya, Solih, Yahyo va boshqalar. Odamlarga hayronsan. Ism qo'yayotganda ma'nosi bilan ishi yo'q. Faqat shu ismda aytganda quloqqa jaranglab, jozibador bo'lib eshitsa va boshqa birov bo'lmasa. Domla hech kimda yo'q, attob bering deb keladi. Nima deysan? Nima deysan? Maqsad nima? Desa shu ajralib tursin. Hech kimda bo'lmasin bunaqa. Masalan, Shohsanam deb qo'yadi. Gulsanam deydi. Maftuna deydi. Setora deydi. Shu atni qo'yayotganlar shu ismlarning ma'nosini tushunadimikin? Yo faqat shu jaranglab chiqsa bo'ldimikin? Musulmon odam bo'ladigan bo'lsa o'ylanishlik kerak, bu ismning orqasida nima bor? Bu so'z, bu ism nimani anglatadi? Shuning uchun ism qo'yayotganda o'ylabroq qo'yaylik, chunki biz musulmonmiz. Endi harom bo'lgan ismlar ham bor. Mumkin bo'lmagan ismlar ham bor. Qala Nabiy sallallohu alayhi vasallam: "Inna akhna ism indallohi subhanahu va ta'ala rajulun tusamma bi shahanshah, ay malikil amlak." Alloh taolo nazdida eng yomon ism bir kishini shahanshoh deb nomlanishi. Shahanshoh degani podshohlar podshohi degani. Bu mumkin emas, bu harom bo'lgan. Xuddi shunga o'xshagandek, kofirlarning ismini qo'yishlik ham musulmon odamga mumkin emas. Biror sportchini havas qilib o'sha atini qo'yib qo'ygan. yoki qarorda bir serialda biror atni eshitib chiroyli o'tirib qolgan qulog'iga shart qo'yib qo'ygan. Bu otalar sizlarni chiroyli ism qo'yishinglar farzandinglarni sizlar ustinglardagi haqqi, sizlar xohlaganinglarni qila olmaysizlar. Agar musulmon bo'lsanglar. Shariatga to'g'ri keladimi, kelmaydimi? So'raymiz, keyin bu ismni qo'yamiz. Makruh ismlardan qaysilar desa, shu ismi bilan masxara bo'linishlikka sabab bo'ladi. Shu ismini aytib turib odamlar ustidan kuladi. Mana shu ism makruh hisoblanadi. Farzandlarga chiroyli ism qo'yishlik kerak, chunki qiyomatda mana shu ismi bilan chaqiriladi ular.
Farzand tug'ilgandan keyin qilinadigan ishlarni keyingisi aqiqa. Aqiqa. Bu aqiqa haqida bir qancha hadislar vorid bo'lgan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan Imom Ahmadning sahihlarida keltiriladigan hadis: "Kullu gulamin rahinatun bi aqiqatihi tuzbahu anhu yawma sabihi va yusamma fihi va yuxlaqu ra'suhu." Sumra roziyallohu anhudan payg'ambarimiz aytadilar: "Har bir chaqaloq aqiqasi bilan garovlangandir. U chaqaloq uchun 7-kuni bir jonliq so'yiladi. Shu kunda chaqaloqqa ism qo'yilib, sochi olinadi. Bu aqiqa qilinadi bizda. Sunnat to'y bo'lib ketgan. E'tibor beriladi. Shu narsa yana yo'qolib ketdi. 5 yil buyog'ida sunnat o'qimay qo'ydi hech kim. Nima deyapti? Atini aqiqa deyapti. Deyapti, lekin burungi sunnat to'ydan better bo'lyapti. Aqiqa nima edi? Bir jonliq so'yib, shukronasiga qon oqizilib, shuni go'shini bir qismini yeb, bir qismini yegizib, bir qismini tarqatishida. Aqiqani ozi shu. Endi aynan ot yasatib kelish, toy yasatib kelishlar bu bari bidiyatlar edi, xurofotlar edi, yangiliklar edi. Alhamdulillah bu narsa ham yo'qib ketdi. Boshqa bir hadisda Oysha onamiz roziyallohu anhodan rivoyat qilinadi bu hadis. Anil g'ulami shatan mukafiyatan va anil jariyati shatan. Yani Imom Ahmad. O'g'il bolaga 2 ta, qiz bolaga 1 ta so'yiladi. Agar qodir bo'lmasa, imkon bo'lmasa, o'g'il bolaga 1 ta so'yib tursa ham bo'laveradi, keyin yana 1 ta so'yadi. Ayrimlar mana shu sunnatga ergashib, aqiqa qilishlikni o'rniga g'ayri dinlarning urf-odati ergashib, tug'ilgan kun qilib beradi. Va mana shu aqiqaning orqasida juda katta hikmatlar bor. Modomiki payg'ambarimiz qilibdimi? Demak, katta foyda bor buning orqasida. O'sha 5000 so'mga, 6000 so'mga beradigan qo'yni so'ygandan ko'ra 10000 so'mga bir mashina zakaz qiladi. Yana qanchadir pulga kamera zakaz qiladi. Xo'ja ko'rsinga sarflaydi-da, aqiqaga kelganda baxilligiga tutib qoladi. Vaholanki narigi isrof edi, mana bu sunnat edi. Odamlar ajoyibchi, nimani bitta ahmoq o'ylab topsa, kechirasizlar. Bir orzu havasli odam nimani o'ylab topsa, qolgan esliklar nima qiladi? Falonchi mana qilibdi, biz ham qilaylik. O'qigan bo'lsa cho'ntagida bor ekan qilibdi isrofni. Sen yo'q bo'lsa isrof qilasan. Shuning uchun farzand ko'rish umidida farzand kutib turgan aka-ukalar bitta qo'yga pulda boshlab qo'yaylik. O'sha 9 oydachi kunda 1 so'mdan tashlasangiz ham ancha pul bo'lib qoladi. Chunki buning orqasida juda katta hikmat bor, xayriyat bor va Ummu Sibyon degan jinni yomonligidan omonda bo'ladi bu farzand. Bu hadisning sharhlarida shu narsa aytiladi. Yosh bolaga kelib tegadigan Ummu Sibyon ismli jin bor, aqiqa qilingan keyin mana shu jinni yomonligidan panohda bo'ladi deydi ulamolar. Mana shu tug'ilgan bolani. Aksincha u jinlarda chaqiradigan ishlarni qilmasdan tug'ilgan kunida. Ulamolar aytadi, aqiqa 7-kuni so'yiladi. Imkon bo'lmasa 14-kun so'yiladi, imkon bo'lmasa 21-kuni so'yiladi. Agar imkon bo'lmasa, keyin imkon topganda qilinadi. 7-chi, 14-chi, 21-kuni tug'ilganidan yoki qodir bo'linganidan. Keyingi qilinadigan ish 7-kuni sochini vaznichalik kumush qiymati sadaqa qilinadi. O'g'il bolalardan sochinidan olib sadaqa qilinadi vaznicha, qiz bolalardan emas. Qo'y so'yiladi kelasiga, lekin sochi faqat o'g'il bolaniki olinadi. Agar yuqorida aytilgan amallar qilinsa, farzand dunyoga kelganda u bilan islomiy muomala qilding, uni haqlarini ado qilgan bo'lding, birodar. Mana endi farzand tug'ildi. Shundan keyin qilinadigan amallar. Emizish. Bu muhim masala. Agar muhim bo'lmaganida Alloh taolo Qur'onda oyat nozil qilmagan bo'lardi. Qur'onda Alloh taolo biror mavzu haqida so'z yuritibdimi? Demak, bu kichkina mavzu emas bu. Wal walidatu yurdi'na awladahunna hawlayn kamilayn liman arada an yutimma ar-rada'ata. Onalar bolalarini to'la 2 yil emizadilar. Demak, bolani onasiga emishlik haqqi to'liq 2 yil. Kim uchun bu hukm? Emizishlikni muddatini to'liq qilaman degan odam uchun.
Zamonimizga kelib turib, shu emizishlikning o'rniga boshqa bir sun'iy shuni o'rnini bosadigan narsalarga o'tib ketilinyapti. Va albatta bu narsani salbiy ta'siri ko'rinyapti ham hayotda. Onasini 2 yil emgan bola bilan ana shu bir sun'iy narsada katta bo'lgan bolani albatta jismonan bir yetilishida farq bo'ladi. Endi o'ylang, nima ishi bor men bu enani emizmasa bo'ladi. Maqsad nima emizmaslik? Tug'ilganidan yoshligidan shu sun'iy narsalarga, iskusniy narsalarga o'rgatishmi? Shuning uchun to'liq emizishlik muddati 2 yil. Ha, bu yerda farqlanmaydi o'g'il qizligi. Ha, unda o'g'ilga 2 ta qo'y, qizga bitta degandek, o'g'il bolani 2 yil, qizni 1 yil unaqa ketmaydi. Bu haqiqasida 2 taga bitta deyilgan. Meros olayotganda farqi bor. Boshqa ishlarda erkak ayolga bir xil ketadi ekan. Ha, bilib qo'ydik, yaxshi bo'ldi. Xo'p. Ota farzandlariga qilayotgan ihsonini mamnuniyat bilan qiladi. Musulmon ota xursand bo'lib ihson qiladi bola chaqasiga. Tugadimi yana? Ey, nima qilishyapsan? Yeyishyapsanmi bu yoqda? Demasdan. Chunki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Abu Hurayradan rivoyat qilingan hadis, o'zi nimaga topyapsan deyin bu pulni. Orzu havasga, xo'ja ko'rsinga sarflagani bo'lsa, yegani malol keladi. Endi undan tashqari sen nimani topib kelyapsan? Shu bolalar rizqini. Shuning uchun musulmon odam hech qachon yegizayotgan puliga malollanmaydi. Aksincha, yegizganiga xursand bo'ladi. Chunki mashan ibodat. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlar, Allohning yo'lida berilgan dinor, qulni ozod qilish uchun berilgan dinor, miskinga qilingan dinor, o'z ahlinga sarf qilgan dinor. Mana shularning ichida o'z ahlinga qilgan ihsoning ajri buyukroq. E'tibor bering. Qulni ozod qilgani, Alloh uchun berilgan, sadaqa uchun berilgan dinordan ko'ra oilangizga sarflagan dinoringiz ajri ulug'roq ekan. Shuning uchun ko'proq yegizing. Musulmon odamning fe'li, musulmon odamning axloqi bu. Bola chaqasi yeganiga quvonadi. Chunki Alloh taolo berdi, bolasi yegizyapti. Keyingisi va bu eng asosiy mavzu, bu katta darsimiz ichidagi farzandga islomiy tarbiya berish. Darsimizning asosiy mavzusi shu. Chunki Alloh taolo musulmon erkak kishini zimmasiga oilani tarbiyasini yuklagan. Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum va ahlikum nara. Ey mu'minlar, sizlar o'zlaringizni va ahli oilalaringizni o'tini odamlar va toshlar bo'lgan do'zaxdan saqlangiz. Qarang, arab tilidan xabari borlarimiz qu anfusakum. O'zingizlarni saqlanglar va harfatda ahlikum. Oilalarni ham. Ya'ni inson o'zini saqlaydi, oilasini saqlaydi. O'zingizlarda yoki oilalarda demayapti, birinchidan bo'lyapti. O'zingni qanday saqlashing kerak bo'lsa, oilangni ham shunday saqlashingi kerak. Agar inson o'zini Allohning roziligiga olib boradigan ishlarga harakat qilayotgan bo'lsa, farzandiga ham shu narsani bera oladi. Agar o'zi amal qilmayotgan bo'lsa, qayoqdan saqlasin? Kullukum ro'in va kullukum mas'ulun an ro'iyatihi. Sizlarning har biringiz, dedi payg'ambarimiz Imom Buxoriyda keltirilgan hadisda, boshliqsiz va har biringiz o'z ra'iyat haqida mas'ulsiz. Kishi o'zini oilasini ustida rahbar, qiyomatda mana shular haqida javob beradi. Siz o'zingiz zo'r bo'lsangiz, farzandlarga e'tibor bermayotgan bo'lsangiz, siz juda katta bir gunohkor bo'lyapsiz. Sahih Buxoriyda keltiriladi, diqqat qilinglar. Diyonat Allohdan, odob otadan deyilgan ekan. Diyonat Allohdan, odob otadan ekan. Hep padaringga la'nat deydi. Otangga rahmat deydi. Chunki shu tarbiyani bergan yoki bermagan kim? Ota. Ne otani o'zida yo'q bo'lsa, bolaga nimani bersin? Qanaqa qilib bersin? Keyingi nuqta farzandlarda o'rtasini ajratmaslik. Ya'ni birini ikkinchisidan afzal ko'rmaslik. O'g'ildir, qizdir muomalada, xayr ihsonda, adolatda ularning o'rtasini ajratmaslik kerak. Birini boshqasidan afzal ko'rmaslik kerak. Agar ajratib qo'yilsa, harom ish qilingan bo'ladi.
Ha, bitta farzandingizni boshqalardan ko'proq yaxshi ko'rasiz, bu mumkin. Faqat buni zohir qilib, muomalada bildirib qo'ymaslik kerak. Yaxshi ko'rgan bolasiga xayr ehsonni zo'r qiladi-da, berigilariga unchalik qilib yoki umuman qilmaydi. Bu harom ish bu. Chunki u ham seni farzandingga Alloh bergan, bu ham seni farzandingga Alloh bergan. Ha, bittasini ko'proq yaxshi ko'rishlik bo'ladi, insonning qalbi bunga gunohkor emas, lekin buni muomalada bildirmaslik kerak. Payg'ambarimiz aytganlar: "Ittaqulloha va adilu bayna avladikum." Allohdan qo'rqinglar, farzandlaringizning o'rtasida adolat qilinglar degan. Imom Buxoriy va Muslimning sahihlarida keltirilgan hadis Nu'mon ibn Bashir roziyallohu anhudan. U kishi aytadi: Otasi, Nu'mon ibn Bashirning otasi Bashir Rasulullohning oldiga o'g'lini olib bordi. Mana shu Nu'mon ibn Bashir. Payg'ambarimizga aytdiki: "Men o'zimni g'ulomim bilan xizmatkorimni mana shu bolamga o'tkazib berdim" dedi. Shu bolamga berdim, o'tkazdim dedi. Payg'ambarimiz: "Hamma bolalaringizga ham shunaqa berdingizmi?" dedi. "Yo'q" dedi. Payg'ambarimiz: "Qaytaring" dedi. Boshqa bir rivoyatda: "Ey Bashir" dedi. "Boshqa farzandingiz ham bormi?" dedi. "Ha" dedi. "Ularga ham mashaq qilib bittadan g'ulom, bittadan xizmatkor qilib berdingizmi?" dedi. "Yo'q" dedi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam: "Unday bo'lsa, bu ishga meni guvoh qilmang" dedi. "Men bu zulmga guvoh bo'lmayman" dedi. Ya'ni bitta bolasiga ko'proq muruvvat qilib, boshqalarga ajratib qo'yayotgan odam zulm ish qilyapti. Bu odam harom ish qilyapti. So'ngra aytdiki: "Ey Bashir" dedi payg'ambarimiz, "Farzandlaringizni hammasi sizga bir xil yaxshilik qilishini xohlaysizmi?" dedi. "Farzandlaringizni hammasi sizga bir xil muomala qilishini, bir xil yaxshilik qilishini yaxshi ko'rasizmi?" dedi. "Ha" dedi. "Unda bunaqa qilmang" dedi. Farzandlarda hammasi bir xil bizga yaxshilik qilishini xohlasak, ajratmasligimiz kerak bo'ladi. O'g'ilni qizdan, qizni o'g'ildan ajratadigan odamlar bor. Mana qiz farzand ko'rsa norozi bo'lib, o'g'il farzand ko'rsa quvonadigan odamlar bor. Bu ayni johil arablarning fe'li edi. Ular qiz farzand ko'rsa yuzlari burishib qorayib ketar edi. Xuddi yomon xabar eshitgandek. Alloh aytadi: "Va idza bushira ahaduhum bil unsa dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib." Qarang, Alloh nima deyapti? Qachon birovlariga, ana shu mushriklardan birovlariga qiz ko'rgani haqida xushxabar berilsa, g'azabga to'lib, yuzlari qorayib ketadi. Va u ana shu tug'ilgan qizni xo'rlagan holda olib qolish yoki tiriklayin tuproqqa qolish to'g'risida o'y surib, o'ziga xushxabar berilgan narsaning, ya'ni qizning yomonligidan nomus qilib, odamlardan yashirinib olur. Ogoh bo'lingizki, ular bu qilmishlari bilan eng yomon, ya'ni nohaq hukm chiqarurlar. Umar ibn Xattob roziyallohu anhu johiliyat davrini o'ylab bir kulib bir yig'lar edi. Johiliyat davrida aytadi: "Menga qiz ko'rganligimni xabari keldi, sabr qildim" deydi. Sabr qildim deydi. G'azabimni yutdim deydi. So'ngra ana shu yetalaganda yuradigan yoshga yetib qolganda olib chiqib sahroga o'zi tiyinlagan kunim keldi. Bu qiz farzandlarini yomon ko'rishlik, bu musulmon odamning odobi emas. Musulmon odamning odobi emas. Bu mushriklarning fe'li. Ular qizlarni xo'rlagan, or qilgan, biz uni qilmaymiz. Imom Ahmadning sahihlarida keltiriladi, qizlari bor akalariga bir xush xabar. Rasul aytadilar: "Kimning 3 qizi bo'lib, ularga sabr qilsa, ya'ni ularning tarbiyasiga, infoq ihsoniga sabr qilsa, ularni yedirsa, kiydirsa, bu 3 qizi unga qiyomat kunida do'zaxdan parda bo'ladi." Kim qaysi bir kishining 3 ta qizi bo'lsa, yedirsa, kiydirsa, sabr qilsa, voyaga yetkazsa, qiyomat kunida do'zaxdan parda bo'ladi dedi. O'g'ilni degani yo'q. Boshqa rivoyatda aytilinadi: kimning 3 qizi bo'lib, ularga boshpana bersa, ularga kifoya qilsa, ularga rahm qilsa, albatta jannat vojib bo'ladi. Bir kishi ikkita bo'lsa-chi yo Rasululloh dedi. Ikkita bo'lsa ham dedi. Bitta bo'lsa-chi deydi. Bitta bo'lsa ham deydi. Qiz bolani dunyoga keltirib, bittamida, 3tamida, 5tamida tarbiya qilib, ularning infoq ihsoniga sabr qilib, voyaga yetkazib, joyiga uzatgan kishiga do'zaxdan parda bo'lyapti. Bu farzandlar va jannat vojib bo'lyapti. Aytingchi, o'g'il bolani boqsa deyaptimi? Qiz bolani deyapti. Qiz bola zaif bo'ladi.
keyingi o'qigan hadisimiz bundan ham bir bashoratliroq. Turmush kelmasdan, taqdiri bir to'liq bo'lmasdan eridan ajrashib ketib qolgan qizlariga qarab o'tirgan otalar bor. Peshonasi ekan 1 yil, 2 yil turmush qildi, 6 oy turmush qildida otasini eshigiga kelib o'tiribdi. Mana shu otalar eshitib qo'ysin. Suroq ibn Jushum payg'ambarimiz u kishiga sizga eng buyuk sadaqa yoki eng buyuk sadaqalardan bittasini aytaymi dedi. Eng buyuk sadaqa yoki eng buyuklardan bittasi. Ha, ayting ya Rasululloh. Diqqat qilinglar. Payg'ambarimiz aytdilar: sendan boshqa boquvchisi yo'q bo'lgan holda uyingga qaytib kelgan qizingga yaxshilik qilishing dedi. Sendan boshqa boquvchisi yo'q bo'lgan holda uyingga qaytib kelgan qizingga yaxshilik qilishing. Buni og'ir olmaslik kerak. Bu o'sha turmushi bo'lmasdan qizi uyga qaytib kelgan otalar yaxshi biladi bu narsani. Qanday holatda bo'lishligini. Lekin shu otalarga bashoratki, shu qizlariga lutf bilan chiroyli muomala qilib infoq ihson qilishi dunyodagi eng yaxshi ish yoki eng yaxshi ishlardan bittasi. Qaranglar, islom qiz bolani qanchalik ehtirom qilgan, ikrom qilgan, izzat qilgan. Shuning uchun qiz farzand ko'rgan odam alhamdulillah deyishlik kerak. Chunki jannatni vojib bo'lishiga bir sabab bor. Do'zaxdan parda bo'ladigan bir sabab bor. Demak, o'g'il bilan qizni o'rtasini nima qilmaslik kerak? Ajratmaslik kerak. Aqulu qawli hada. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Mol dunyo va farzandlar dunyo hayotining ziynati. Albatta sizlarning mol dunyolaringiz va farzandlaringiz fitna dedi Alloh taolo. Musulmon odam farzand ko'rar ekan, unga qanday muomala qilishligi kerakligi, qanday tarbiya berishligi kerakligini Qur'on va hadisda Alloh taolo siz bilan bizga ma'lum qildi. Mana bugun 3-darsimiz farzandlarga qilinadigan muomalalarni ichida aytdik. Musulmon kishi hech qachon o'g'il bilan qizni ajratmaydi o'rtasini. Ikkalasiga bir xil rahim shafqat, bir xil xayr ihson qiladi. Ota-ona farzandlarni ibodatga o'rgatishligi kerak bo'ladi. Chunki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlar: "Muru avladakum bis-solati lis-sab'. Muru avladakum bis-solati li-sab'in wadribuhum 'alayha li-'ashr va farriqu baynahum fil madaji'." Farzandlaringizni dedi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam, ular 7 yoshga yetganida namozga buyuring. 10 yoshga yetganda esa agar namozga yiqilmasalar yengil uringlar va yotoqda joylarini alohida qilinglar. 7 ga kirgan bolaga namoz buyurilishi aytilmayapti. 10 ga kirganda ham o'qimasa yengil bir urishligi aytilmayapti. Vaholanki 10 ga kirgan bola ham 7 ga kirgan bola ham hali balog'atga yetgani yo'q. Unga hali shariat biror bir taklifni yelkasiga yuklagani yo'q. Nima uchun bunday qilinadi? To balog'atga yetgunga qadar namoz degan ibodatga ko'nikkan va bo'yin ekkan bo'lsin. Ular yoshligidan mana shu namozga, ibodatga odatlantirishlik kerakki, bir safar o'qib, bir safar o'qimasa bo'laveradi. Bugun 2 mahal namoz o'qidi, ertaga 3 mahal o'qidi, indininkini o'qimadi. Yosh bolaga bo'laveradi. Chunki hali boyaga aytganimizdek, yelkasiga shariat taklifni qo'ygani yo'q. O'g'il bola bo'ladigan bo'lsa, juma namoziga o'zi bilan bir yetalab olib keling, ko'rsin, odatlansin, rag'batlantiring. Qaytib ketayotganda qo'liga biror bir hadiya olib bering. Bir narsa olib yesinmi, bir narsa olib kiysinmi, xullas shu borganiga quvonsin. Toki keyingi juma namozini kutsin. Keyingi safar agar men bormayman desa, bo'laveradi, chunki hali kichkina. Qiz bolalar ham mana shu kichkinalik davridan bir ro'mol olishga odatlansin. Bir safar uzunroq kiysin, bir safar kaltaroq kiysin, mayli, qiz bola bo'laveradi unga. Toki odatlanguncha. Bu o'rinda ayrim opalarimizga aytadiganimiz, hali 4 ga 5 ga kirib kelmagan qizlarni shu bir o'rab chinkab qo'yadi, yaxshi bu. Lekin bunga hali majbur qilib olmaydi ularni. Sekin-sekinlik bilan odatlansin, lekin ularni yosh bolaligini, yoshini kichkinaligini ham inobatga olishlik kerak bo'ladi. Keyingi aytadiganimiz, ota-ona farzandlariga ota-onasini hurmat qilishlikni o'rgatishligi kerak. Masalan, ota aytish kerak: "Bolam,
Dunyoga kelishingizga mana onangiz sabab. Sizni qiylanib qonida 9 oy ko'targan, qiynalib tuqqan, sizni emizgan, sizni ovqatingizni qiladi, kiringizni yuvadi, xizmatingizni qiladi, og'rib qolsangiz ustingizda turadi. Onani hurmat qilishlik kerak deb ota aytish kerak. Aksincha emas. Men senlarga tof kelsam, men senlarga ana qilsam deb turib o'zini ko'rsatayotgan fazlini o'zi gapirmaydi. Chunki aytdik, musulmon ota farzandlariga qilayotgan sarf ehsonini huzur bilan sarflaydi. Chunki Alloh yo'lida infoq qilingan ehson, qulni ozod qilish uchun berilgan ehson, yana bir qandaydir bir ehsonlarning ichidagi eng afzal ehsoni kishini o'zini oilasiga qilgan ehson. Eng afzal dinor mana shu dinor. Endi ona nima deyish kerak? Bolam, otangiz sizni vujudingiz sababi. Sizni har qanday muammoingizni ko'chada hal qilib beradigan odam, ko'chadan topib olib keladi, kiyim olib beryapti, oziq-ovqat olib kelyapti, og'risangiz dori olib keladi, otangizni hurmat qiling. Endi buni teskarisi bo'lsa-chi? Ona ham o'zini qilgan xizmatini gapirib, otasini bir hurmatini bir pul qilsa, unda qanday bo'ladi? Demak, otadir, onadir, farzandlariga ota-onasini hurmat qilishlikka ta'lim berishlik kerak. Endi ayrim otalar bor. Seni onang o'zi odamlarga o'xshab anaqa emas deb ota onani yomonlab tursa. Ota ketgandan keyin bu ona jonivor bolalarga seni otang odamlarning otasiga o'xshab manaqa emas deb gapirib tursa. Eri xotin bir-birini hurmat qilmayotganligini ko'rib katta bo'lgan o'g'il kim bo'ladi? Kuyovni hurmat qilmayotgan onasini ko'rib katta bo'lgan qiz kim bo'ladi? Demak, bir-biriga hurmat qilishni, er xotin bir-birini hurmat qilsin va farzandlar mana shu narsani ko'rib katta bo'lsin, toki ota-onani izzat ikrom qilsin. Keyingi aytadiganimiz, ota-ona farzandlarga bu ham juda bir muhim masala, silay rahmni ta'lim berish kerak. Silay rahm nima edi? Qarindosh urug'larni holidan xabar olishlik. Qarindosh urug'chiligini uzmaslik. Bu agar qarindoshlar bilan muomalani qoyim qilishlik kichkinaroq mavzu bo'lganida, arzimagan mavzu bo'lganida bu haqida Alloh azza va jalla Qur'onda oyat nozil qilmagan bo'lardi. Mana shu haqida yo biror bir mavzu haqida Qur'onda oyat nozil qildimi, demak bu kichkina mavzu emas. E'tibor bergan bo'lsanglar, har yil o'tgan sari birin-ketin yil o'tishligi bilan odamlarda bir-biriga qarindosh urug'chilik degan muomalalar ozayib ketayotganligi, uzilib ketayotganligiga guvoh bo'lamiz. Amakisini, tog'asini, bolalarini tanimaydi kerak bo'lsa hozirgi odamlar. Alloh taolo aytadi: "Fahal asaytum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahumulloh fa asammahum wa a'ma absarahum." Muhammad surasi. Alloh aytadi: "Agar iymondan yuz o'girsangizlar, yaqinki sizlar yerda buzg'unchilik qilursizlar va qarindosh urug'laringiz bilan aloqalaringizni uzursizlar." Qarang, iymondan yuz o'girishlikning bitta alomati qarindosh urug'dan aloqani uzishlik ekan. Iymondan yuz o'girishlikning yana bitta alomati yer yuzida buzg'unchilik qilishlik ekan. Bu iymondan yuz o'girishlik alomati deb aytiladi. Unday kimsalarni esa Alloh la'natlagandir. Alloh saqlasin birodarlar. Qarindosh urug'ini arzimagan 3-4 chaqir uchun, 1-2 soti yerik uchun, yo qandaydir arzimagan dunyo matohi uchun arazlashib, bir-biri bilan aloqani uzayotgan odamlar ehtiyot bo'lsin. Bular ulkan gunohni qoyim qilishyapti. Qattiq gunohkor bo'lyapti bular. Endi mana shunday ishni qilayotganligini ko'rdi farzand. Otasi yoki onasi qarindoshlari bilan aloqasini uzdi. Nimani o'rganadi endi bu ota-onadan? Ayrimlar qarindoshlariga bo'lgan muhabbatni ularning qalbiga joylashdi, o'rniga bir paytlar tog'ing bizga manaqa kerak bo'lganida borib so'raganimizni bermagan. Seni amaki bir davrlar bunday bo'lganda bunday qilgan deydi-da, shu bolalarni o'zini qarindoshlariga nisbatan bo'ladigan muhabbatidan yo'q qiladigan ishlarni eslatadi. Kimda bo'lmaydi? Kimda bo'lmaydi? Bo'ladi aka-ukachilik, tirik jon borki bir-birlar bir xapalashib qoladi. Mana shu narsalarni eslatadi-da, bu farzandlarga, qarindoshlarga nisbatan kerak bo'lsa nafrat tuyg'usini uyg'otadi.
Endi kela xabar oladigan bo'lib qoldi bular. Anaqa bo'lib qolganimizdan keyin, manaqa bo'lib qolganimizdan keyin. Tanish manzara. Mobodo akangiz bilan ukangiz bilan bir kelishmovchilik bo'lsa ham insonchilik. Farzandga aytish kerakki, sen aralashma. U meni jigarim, u meni akam. Suv hech qachon qon o'rnini bajara olmaydi ishini. U meni jigarim. Biz o'zimiz kelisha olamiz, sen borib holidan xabar olaver. Ammemmidi, tog'aymidi, xolaymidi, holidan xabar ol. Aralashma, biz o'zimiz kelisha olamiz deyishlik kerak edi. Alim odamlar bor deydi. Borchi, nima deyishar ekan deydi. Kelgandan keyin, ya'ni o'zi jo'natyapti josuslikka. Va ana shu ko'tarib kelgan gapiga xaridor. Endi mana shu narsaga odatlangan o'g'ildir, qizdir, namimaga, chaqimchilikka odatlanadi. Kim o'rgatdi buni? Mana shu chaqimchilikka o'rgangan, gap tashlikka o'rgangan qizlar turmushga bergandan keyin ham ana shu eshikdagi gapni ko'tarib olib kelaveradi. Ona xaridor eshitaveradi, oqibatda turmushlar buzilib ketishiga sabab bo'lyapti. Kim o'rgatdi qizlarga buni? Kim o'rgatdi farzandlarga bu narsani? Ota-ona. Birodarlar, ota-ona farzandiga faqat yaxshilikni ravo ko'radi. To'g'rimi? Eng katta yaxshilik nima o'zi? Iymonmi? Eng katta yaxshilik nima? Allohga qulchilikmi? Eng katta yaxshilik nima? Allohning diydorini ko'rishmi? Allohning jamolini ko'rishmi? Endi agar qarindosh urug'chilikni uzishni o'rgatayotgan bo'lsa, siz yaxshi narsa o'rgatmayapsiz. Demak, mabodo kelishmovchilik bo'lsa ham farzandlar eshitmasin ayolingiz bilan muhokama qilayotganligingizni. Farzandlarga o'rgatish kerak bo'lgan ishlarning keyingisi qo'shnilarni hurmat qilishlik. Agar siz o'zingiz qo'shnilar bilan bir oliyjanob, go'zal muomalada bo'lsangiz, farzand o'z-o'zidan o'rganadi buni. Va aksincha bo'lsa, hamma qo'shniga nisbatan opozitsiyada bo'lsangiz, hammani aybini bilasiz, hammani kamchiligini bilasiz, hammani tarixini bilasiz va uyingizda mana shu ma'lumot bilan bolangiz bilan bo'lishasiz. Bu o'zi mana qayda bu, yaqinda mana bo'lib qoldi. Bu o'zi mana qayda bu, mana bo'lib qoldi. Siz qo'ni-qo'shnilarga yomon muomalani qilayotganingizni farzand ko'rdimi? Albatta otasidan onasidan o'rganadi-da. Xo'p. Qo'ni-qo'shni bilan muomala qilishlik bu ham kichkina masalami? Qarab qaranglar, qo'ni-qo'shni bir bilan muomala qilmaydi, jamiyat umuman boshqacha. Ishi yo'q bir-biri bilan. Og'riydimi, ko'rmay qoladimi 3-4 kun, uni muammosi. Alloh aytadi Qur'onda. Astagfirullah Niso surasida val jari zil qurba val jaril junubi va sohibi bil jamb. Qarindosh qo'shni, begona qo'shniga, yoningizdagi hamrohingizga yaxshilik qiling. Alloh Qur'onda bitta oyatda aytayapti bizga, yaqin qo'shni, uzoq qo'shni. Bu oyatning tafsirida uzoq qo'shni deganda kofir qo'shni ham aytiladi deyiladi. Yaqin qo'shni musulmon qo'shni. Qo'shnimi? Kim bo'lishidan qat'iy nazar musulmon odam unga yaxshi muomala qilishligi yelkasidagi farz. Xohlasam muomala qilaman, xohlamasam yo'q deya olmaydi, agar musulmon bo'lsa. Yana qaytarib aytamiz, qo'ni-qo'shni bilan muomala qilishlik muhim masala. Aks holda oyat nozil bo'larmidi? Bu so'zimizga hujjat payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning keyingi hadislari. Qala nabiy sollallohu alayhi vasallam man kana yu'minu billahi val yawmil akhir fala yu'zi jarahu. Qani iymonda sharti. Kim Allohga va qiyomat kuni iymon keltirsa deydi payg'ambarimiz katta hadis. Foydali gapni gapirsa bo'lmasa jim tursin. Kim Allohga va qiyomat kuniga iymon keltirgan bo'lsa, qo'shnisiga aziyat bermasin. Qo'shniga aziyat berishlik nima? Qo'shningizga yoqmaydigan ishni qildingiz, demak unga aziyat berdingiz. Kun tushmaydigan qilib hisob qo'ydingizmi? Paynoni bekitib qo'ydingizmi? Yo qandaydir balatroq qilib biror bir narsani shovqin qilib qo'ydingizmi? Yana qaytarib aytamiz, qo'shniga yaxshi muomala qilishlik musulmonning yelkasidagi farzi, iymonining sharti. Allohga iymon keltirding, qiyomatga iymon keltirdingmi? Qo'shningga ozor bermagin. Kattami, kichikmi? Qo'shnini izzat ikrom qilishni farzandlar siz bilan bizdan o'rgansin. Keyingi masalamiz, keyingi nuqtamiz
farzandlarga namozni ta'lim berishlik. Yuqorida ibodatga o'rgatish dedik. Bu roza, sadaqa, boshqa ibodatlar bo'lsa va ayni namozga o'rgatishlik ham ota-onaning ishi. Chunki muhim mavzu bu, sababi musulmon odam umrini oxirigacha 5 mahal namozni qoyim qilishligi kerak. Wa'mur ahlaka bis-solati wastabir 'alayha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquka wal 'aqibatu lit-taqwa. Ahli ummatingizni namoz o'qishga buyuring va o'zingiz ham chidamli bo'ling. Biz sizdan rizq so'ramaymiz, bilaks o'zimiz sizga rizq berurmiz, oqibat jannat ahli taqvonikidir. Ya'ni oilangizni namozga buyurib, vastabir alayha. Bitta sabr qiling demayapti. Uzoq sabr qiling, ko'p sabr qiling. Men 3 marta aytib qo'yganman, yelkamdan soqit bo'lgan, xolasin o'qisin, xolamasin yo'q. Bu gap noto'g'ri. Bu gap noto'g'ri. Alloh taolo namozga buyur oilangni, ahlingni va nima qil? Bir sabr emas, uzoq sabr qil deydi. Yuqorida aytib o'tdik hadis sharifni, farzandlaringiz 7 yoshga yetganda namozga buyuringlar, 10 ga kirganda uringlar, joylarini yotoqda alohida qilinglar dedi. Demak, namozga buyurishlik kimning vazifasi ekan? Otaning vazifasi ekan. Masalan, ota uyga qaytib keldida, kelib so'rasin. Kim bugun peshinda o'qidi vaqtida? 2 tadir, 3 tadir bolasi men o'qidim, mana sizga mukofot. Siz nimaga o'qimadingiz? Nimaga o'qimadingiz? Ota agar kelib turib shu narsani nazorat qilib, kontrol qilib, so'rab turadigan bo'lsa, bolalar ozgina mas'uliyat his qiladi. Ko'chdan kel, bor, ozgina dam olib olaylik, charchab kel, bor. Namozini so'rashmas, undan ko'rishni ham xohlamaydi odamlar. Hozirgi zamonda shunaqa bo'lib qolgan. Meni tinch qo'y, bor. Nima qilsang qilaver, men. Akalar, Alloh taolo siz bilan bizga erkaklarga oilangni namozga buyurib, sabr qil deyapti. Bu bizning ixtiyorimizdagi narsa emas. Yelkamizga vojib bo'lgan narsa. Asta-sekinlik bilan namozga odatlansin. Ko'chadan qaytib kelib, ota ketayotganida, ishda aylaganida so'raydi. Agar pichoq qo'ydingmi? Qo'yga qarab qo'ydingmi? Mashinani yuvib qo'ydingmi? Qarang, o'zini ishi bo'lsa, tayyorlab ketgan bo'lsa, kelib turib so'raydi. Ammo Robbisi buyurgan yelkasiga farz qilib qo'ygan namozni o'qidingmi deb nima qilmaydi? So'ramaydi. Yuraveradi bu bola. Bolada u. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar: "Kafa bil mar'i ithman." Ya'ni, qarang hadisda. Bir kishiga o'zi rioya qilish kerak bo'lgan kishilarni, ya'ni o'zi nazorat qilish kerak bo'lgan kishilarni beparvo tashab qo'yganligi yetarli gunoh. Ehtimol 5 mahal namozni masjidda o'qiyotgandirsiz. Ehtimol tinimsiz zikrda yurgandirsiz. Ehtimol ko'zingizni, tilingizni tiyib yurgandirsiz. Ammo agar oilangizni ibodatiga qaramaydigan bo'lsangiz, beparvo tashab qo'ygan, insof berganda o'qir, aytaverib charchadim, aytaverib zerikdim. Alloh insof berganda o'qir. Unaqa bo'lmaydi. Har safar aytgan ishingizni bajarmasa, ham shunaqa deysizmi? O'zingizni haqqingizni undirib olasiz. Yeyapsiz ham shu uyda, qilasan deysiz. Namozchi. Bir kishi, qaytaramiz hadisni, o'zi rioya qilish kerak bo'lgan kishilarni, oila a'zolarini, ayolini, farzandlarini, o'g'lini, qizini beparvo tashlab qo'yishligi yetarli gunoh bo'ladi. Shuning uchun bugun borib so'raylik. Hozir juma namozidan keyin borib, o'g'lim, qizim, peshinda o'qidingizmi? Agar kichkina bo'lsa. So'rangchi nima derkan? Siz ketayotib aytdingizmi o'zi namozini vaqtida o'qigan deb? Tinchlikmi, dada? Nabiy sallallohu alayhi vasallam aytganlar: "Kullukum ra'in va kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Farrajulu fi baytihi ra'in va huwa mas'ulun an ra'iyatihi." Sizlarning har biringiz boshliqsiz. Har biringiz o'z ra'iyati haqida mas'ulsiz. Kishi o'z uyida boshliqdir va ular haqida mas'uldir. Qiyomatda javob beriladi farzandlar benamoz bo'lganligiga.
Darsimizni boshida aytgan hadisga qaytamiz, chunki keyingi aytadigan bandimiz, nuqtamiz ayni mana shu ma'noni o'z ichiga olgan. Farzandlaringizni ular 7 yoshga yetganlarida namozga buyuring. 10 yoshga yetganda esa agar o'qimasalar yengil uringlar hamda yotoqda joylarini ajratinglar. Yotadigan joyini ajratishlik masalasi. Kichkinaligida aralashib yotaveradi. Endi payg'ambarimiz aytibdilar, 7 ga kirganda namozga buyuringlar, 10 ga kirganda uringlar va ana shu yoshlarda joyini alohida qilinglar. Bu o'rinda shuni tushunish kerakki, o'g'il bola bilan ham yotib bo'lmaydi, qiz bola bilan ham yotib bo'lmaydi. Joyi alohida bo'lishi kerak. Nabiy sollallohu alayhi vasallam shuni aytdimi? Demak, hikmat katta. Musulmon odam tamom. Payg'ambarimiz aytdi, qilaman deydi, surishtirmaydi. Lekin orqasida shubhasiz hikmat katta. Shunaliga 7 yoshga yetgan paytda o'g'il bola bilan birga yotmaydi bitta to'shakda, qiz bola bilan yotmaydi. Joyi alohida qilinadi. Bu ixtiyorimizdagi narsa emas bu ham. Xo'p, endi uy ko'p bo'lmasa-chi, endi bu yerda alohida xonada yotishlik imkoniyat bo'lmasa, ana shu bitta xonaning o'zida kalavatini ikki tashib qo'yish mumkin. Agar xona tor bo'ladigan bo'lsa, shu yana xatar aytaman, bu ixtiyorimizdagi narsa emas. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam buyuryaptilar bizga. 7 ga kirdimi, joyini boshqa qil. Musulmon bajaradi. Keyingi aytadigan nuqtamiz farzandlarga izn so'rashda ta'lim berish kerak. Farzandlarga ota-onani xonasiga kirishlikda izn so'rashni ta'lim berishlik kerak. Eshik yopiqmi, parda tortilig'imi o'rgansin bola, ruxsatsiz, izinsiz o'tmasin. O'zi yosh bolaning tabiatida qiziqish bo'ladi. Yopiqmi ochib ko'ray deydi. Tortib qo'yilgan parda ochib ko'ray deydi. Ya'ni nima uchun, qayerda, nima kim bilan yosh bolaning tabiatida bor bu narsa. Shu narsani ota-ona yoshligidan ta'lim bersin. O'zi musulmonning ziyoratdagi axloqi degan darsimizga bir qaytadigan bo'lsak, eshik darvoza, ko'chani hovlini darvozasi ko'chaga chiqadigan tomoni ochiq bo'lsa ham musulmondan qaramaydi ham. Assalomu alaykum, kim bor? O'zimiz akamizning uyida kirib keldi. Mumkin emas. Ana shu o'zimiz akaxonning uyida kirib kelayotgan odam qattiq gunohkor bo'ladi. Chunki Alloh taolo aytgan, izn so'ranglar degan. Endi shu odam shunday kirib ketyaptimi? Demak, yoshligidan ta'lim berilmagan. Alloh taolo aytadi. Yana qaytarib o'tamiz bu gapimizni. Shu haqida ham Alloh taolo Qur'onda oyat nozil qilgan. Agar bu yengil masala bo'lganida Alloh Qur'onda oyat nozil qilmas edi. Bu mavzuni Qur'onda aytmagan bo'lardi. Astagfirullah. Ya ayyuhallazina amanu liyasta'dhinkumul ladzina malakat aymanukum walladzina lam yablughul huluma minkum thalatha marratin min qabli salatil fajr wa hina tad'una thiyabakum min adh-dhahira va min ba'di salatil isha thalathu awratin lakum. Dinimiz hatto mana shu yotoqxonamizga farzandlarimizga kirish chiqishligidagi odobni ham ta'lim beryapti. Qarang, biz uchun oddiy narsa-yu bu. Biz uchun haligi mayda masala yo'q. Yo'q, mayda emas ekan. Alloh aytayaptimi, demak mayda emas. Alloh aytadi. Ey mu'minlar, qo'l ostingizdagi qul va cho'rilaringiz hamda o'zlaringizning balog'atga yetmagan bolalaringiz 3 vaqtda huzuringizga kirish uchun sizlardan izn so'rasinlar. 3 ta vaqt bor. Balog'atga yetmagan bo'lsa ham bola ota-onani huzuriga kirishlikka izn so'rashligi kerak. Mana shu aytilgan 3 ta vaqt qaysi? Ey mu'minlar, qo'l ostingizdagi qul va cho'rilaringiz hamda o'zlaringizning balog'atga yetmagan bolalaringiz 3 vaqtda huzuringizga kirish uchun sizlardan izn so'rasinlar. Birinchisi, bomdod namozidan ilgari. Peshin vaqtida, issiqdan kiyimlaringizni tashlagan vaqtingizda va xufton namozidan keyin. Bu 3 vaqt sizlarning avratlaringiz ochiq bo'lishi mumkin bo'lgan vaqtlardir. Ko'ring, inson o'zini ayoli bilan yolg'iz qolar ekan o'zini xonasida, kiyimlarni biroz yengillatishligi mumkin. Avratlarning ayrim bir qismlari ochilib qolishligi mumkin. Mana shu holatini balog'atga yetmagan bolasi ham ko'rishligi kerak emas. Qani balog'atga yetmagan bolalari ham avrati ochilganini ko'rmasligi kerak. Endi
Nonushtan ustida, o'g'lini qizini oldida, ichki kiyimida o'tiradigan otalarga nima deymiz? Mana endi issiq kunlarga kelyapmiz, kiyimlar yengillashni boshlaydi. Balog'atga yetmagan bolang ham bomdod namozidan ilgari kun issiqligidan uyiga kirib kiyimini yechib bir qator yengillaydigan paytda va xufton namozidan keyin balog'atga yetmagan bola ham ruxsatsiz kirmasin uylarga deyapti. Bu islom qanchalik hayo, qanchalik odob dini ekanligini shundan ham bilib qo'yaylikki, kichkina bolaligidan o'rgansin mana shu narsaga. Yaram-yalang'ochlikka emas. Ta'assub shunday zamonda yashayapmizki, ko'chadagi yurgan holatlari odamlarni, qizlarni, ayollarni. Bu o'zini xonasida yolg'iz qolgandagi holatimi yoki ko'chada yuradigan holatimi farqiga borilmay qolgan. Va mana shu narsani akalar, ukalar, mahallangizda bo'ladi, qo'shningizda bo'ladi, qarindoshingizda bo'ladi, shu kalta, tor, yalang'och chiqib ketayotganligini ko'ryapsizlar. Musulmon odamning hamiyati, g'ururi bo'lishi kerak. Hech bo'lmasa mahallada o'tib ketganmiz, "Ey, sal ustingga uzunroq kelgin, bunaqa qilib yurib, musulmonmisan sen axir" deb turib ozgina bir uyaltirib qo'yishlik kerak. Payg'ambarimiz aytgan, sollallohu alayhi vasallam, "Ma ra minkum munkaron." Kimlar ichlarida bir munkarni ko'rsa, qo'li bilan tiyib qo'ysin. Fa in lam yastati fa bi lisanihi. Agar qo'li bilan tiyib qo'ya olmasa, aytib qo'ysin, hech bo'lmasa tili bilan tiysin. Agar gapirishlikka ham quvvat yetmasa, yomon ko'rsin. Agar yomon ko'rish ham yo'q bo'ladigan bo'lsa, bu fashqni ko'rib turib, bu odamning iymoni qanaqa iymon ekan? Aksincha agar tomosha qilgan bo'lsa-chi, mana shunday qilib. O'sha sizni, meni, mahallamizdagilarni qizlari, opalari, ayollari aytaylik, agar erlari bilmasa, akalari, otalari bilmasa, "Sening qizing mana qilib yuribdi, Allohdan qo'rqin, dayus bo'lmagin" deb. Laysa alaykum va la alayhim junahun ba'dahun. Ular o'sha vaqtlardan so'ng izn so'ramay kirishlarida sizlarga ham ularga ham gunoh yo'qdir. Mana shu 3 ta vaqtdan boshqa paytda shunday kirib kelsa, gunohkor bo'lmaydi. Chunki boyaga aytgandek, avratlar yopilgan holat bo'ladi, o'zini inson ancha nazorat qilib turgan holati bo'ladi. Ota-ona aytish kerak, "Bolam eshik yopiqmi? Ochib kirmang, taqillating, ruxsat so'rang." Va ota-ona o'zi ham o'rgatsin. O'sha bolani xonasiga kirayotganda ham yopiq bo'lsa, bir taqillatib qo'ysin. Ha, men o'zim bolam. Bu har xil holatda bo'lishi mumkin. Bu ham kiyimini almashtirayotgan bo'lishi mumkin, bilmaysiz. Shuning uchun ota-ona o'zi yopiq eshikka kirishdan avval ruxsat so'rayotganligini ko'rsa, buni ham nima qiladi? O'rganadi, xuddi sigaretni qalamni sigaret qilib ishlashni o'rgangandek. Farzandlar Alloh taoloning bergan ulug' ne'mati. Farzandlarning tarbiyasi haqida bu aytganlarimiz bir ozgina qismi xolos. Bu haqida uzoq bir darslar qilinishligi kerak. Lekin Alloh qodir qilganicha, vaqtimiz yetganicha aytib o'tdik. Yana qaytarib aytaman, aytilinadigan gap bundan o'zi asli bir necha barobar ko'p. Inshaalloh buni ham bir aytamiz. Farzand. Farzand degan ne'mat bu pul bilan topila olmaydi. Mansab bilan farzand degan ne'matga erishilmaydi. Mehnat qilib ham topilmaydi farzand. Bu pul masalada mehnat qilsa topiladigan. Alloh taoloning inomi, hadiyasi edi. Odam o'zini uyini sotishi mumkin. Mashinasini xolasa, minada xolasa berib yuboradi, xoliganini qilishi mumkin. Ammo farzand unaqa emas. Mashinang bilan, moli dunyoing bilan xoligan muomalani qil. Ammo farzand bilan emas. Chunki farzand bilan qanaqa muomala qilish kerakligini shariat islomiy ko'rsatib bergan. Xushimiz kelganda muomala qilmaymiz. Xolasam tarbiya beraman, xolamasam yo'q. Unaqa gap bo'lmaydi. Chunki Alloh taoloning bergan omonati, bu omonatni qo'ygan zot albatta sizdan so'raydi uni. Alloh farzandni berdi, unga qanaqa muomala qilishni ham o'rgatdi. Farzandlarda bizi ustimizdagi haqqini va bizi ularning ustidagi haqqimizni bayon qildi. Biz xolaganimizni qila olmaymiz. Xolaganimizni qila olmaymiz. Agar farzandlar tarbiya ko'rgan bo'lsa, birinchi kimga foydasi tegadi ularda? Ota-onaga. Demak, ota-ona mehnat qilsin ekan, tarbiyasi bilan shug'ullansin ekan. Agarda farzand ham sotiladigan bir buyum bo'lganida, farzandlar ham sotiladigan buyum bo'lganida, eng bozori chaqqon farzandlar qaysilar bo'lardi? Tarbiyalilar. Shunda ham birinchi tarbiyaligini qidiradi agar bir faras qilsak sotiladigan narsada.
Kema insonga foyda keltiradigan narsa. Kema insoniyatga foyda keltiradi. Uzoqni yaqin qiladi, og'irini qachon foyda keltiradi kema? Suvning ustida tursa. Suv bo'lmasa kema foyda keltirmaydi. Xuddi shunga o'xshagandek, farzand foyda keltirmaydi agar ularda tarbiya degan suv bo'lmasa. Farzand kema, tarbiyasi suv. Suvning ustida kema turganda foyda bergandek, farzandlar bizga qachon foyda keltiradi? Tarbiyali bo'lgan paytda. Farzandlarning tarbiyasi ko'proq birodarlar darsimizda hozir yetib qoldik. Onalarga bog'liq. Payg'ambarlarning tarixidan bir qancha narsani eslaymiz. O'zimiz bunga amin bo'lamiz. Erkak kishi ko'chada yurganligi vajihidan farzandlari bilan uzoq muddat birga bo'la olmaydi. Ko'proq onalari birga bo'ladi. Onalar farzandini ko'proq tarbiya qiladiganlar. Imom Buxoriy rahmatullohi alayh otasi yoshlik chog'ida vafot etib ketadi. Buyuk muhaddis bo'lishiga sabab bo'lgan kim edi? Onasi edi. Imom Shofiy rahmatullohi alayh u kishi aytiladi onasini qornidaligida deyiladi, ba'zi rivoyatlarda o'sha onasini yemaydigan vaqtda otasi o'tib ketdi deydi. Buyuk faqih olim bo'lishiga, bir mazhab boshchisi bo'lishligiga kim sabab bo'ldi? Onasi sabab bo'ldi. Shuning uchun qaraylik birodarlar, uylanayotganimizda farzandlarimizga kelin istayotgan paytimizda qaraylik, chunki bizni nabiralarimizni, farzandlarimizni tarbiya qiladiganlar onalari bo'ladi. Ikkita payg'ambar hayotidan misol. Zaraballohu masalan lillazina kafaru imra'atal nuhi va imra'atal lut kanata tahta abdayni min ibadina solihayn fa khanatahuma. Alloh kofir bo'lgan kimsalarga Nuhning ayoli va Lutning ayolini misol keltirdi. Ikkita payg'ambarning ayolini Alloh kofirlarga misol keltirdi. U ikkisi bizning bandalarimizdan ikki solih banda qo'l ostida edilar. Bas u ayollar Nuh va Lutga